Assalomu alaykum, futbol ihlosmantlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Fransiya futbol o'quvchilari futbol tarixidagi eng yaxshi himoyachini aniqlashdi. Real himoyachisi Serxio Ramos Fransiya futbol nashri tomonidan o'tkazilgan futbol tarixidagi eng yaxshi himoyachini aniqlash maqsadida o'tkazilgan so'rovnomada birinchi o'rinni egalladi. Onlayn so'rovnomada ishtirok etganlarning 68% 34 yoshli futbolchiga ovoz berishdi. Eslatib o'tamiz, Serxio Ramos Sevilya tarbiyasi hisoblanadi. U 2003-2005 yillarda Andalusiyaliklar sharafini himoya qilib, keyin Real safiga qo'shilgan. Shu o'rinda Ramos va Real yangi shartnoma bo'yicha kelisha olmayapti. Real klubi sardori Serxio Ramos Madrid klubini tark etishi mumkin deb yozmoqda Goal. Manbaning xabar berishicha Real klubi 34 yoshli himoyachiga yangi 1 yillik shartnoma taklif qilishi mumkin. Ramos esa Madrid klubidan 2 yillik shartnoma so'ramoqda. Yanvarda yangi shartnomani muhokama qilish masalasi faollashtiriladi. Tomonlar bir to'xtamga kela olishmasa, Serxio Ramos qirollik klubini tark etishi mumkin. Ma'lumot uchun ispaniyalik futbolchi 2005 yildan buyon Real sharafini himoya qilib kelmoqda. Ramosning madridliklar bilan amaldagi shartnomasi 2021 yiliga qadar imzolangan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Mojaro davom etadi. Vardagi mutaxassis Barselona darvozasiga penalti belgilamaslikni maslahat bergan. Ispaniya chempionatining 7-tur dorasi bo'lib o'tgan Barselona va Real o'rtasidagi o'yinda belgilangan bahsli penalti borasida mojaro hamon tinmayapti. Diario Sport xabar tarqatishicha, VAR tizimida ishlagan mutaxassis bosh hakam Juan Martinezga penalti belgilamaslikni maslahat bergan. Video yordamchi hakam Manierga ro'y bergan vaziyatda Ramos birinchi bo'lib Langlega nisbatan o'yin qoidasini buzganini ma'lum qilgan. Ammo referi uning gapiga quloq solmasdan Barselona darvozasiga penalti belgiladi. Barsa esa Ispaniya qirollik futbol federatsiyasiga hakam ustidan shikoyat yuborib, penalti belgilangan vaziyatda hakamlar o'rtasidagi suhbat audioyozuvini talab qildi. Ko'k kanalda xabarining taxminicha Carlos Valesco hakamlar departament tomonidan klubga qarshi kampaniya olib borilmoqda. Zeysan Pogbadan uzr so'radi, Pol terma jamoadan ketmaydi. Britaniyaning Zeysan nashri Manchester United klubi yarim himoyachisi Pol Pogba haqida haqiqatga mos kelmaydigan ma'lumot tarqatgani uchun uzr so'radi. Nashr 26 oktyabr kuni islomga e'tiqod qiladigan Pogba Fransiya prezidenti Macronning musulmonlar haqidagi so'zlariga norozilik belgisi sifatida Fransiya terma jamoasidan o'ynashdan bosh tortgan haqida xabar tarqatdi. Oradan bir necha soat o'tib Pogbaning o'zi ushbu ma'lumotni rad qildi va nashrni sudga berishga va'da berdi. Zeysan esa Twitter orqali futbolchidan uzr so'radi. Pol Pogba Fransiya terma jamoasidagi faoliyatini yakunlashga qaror qilgani haqida xabar bergan edik. Biz buni sport saytiga asoslanib e'lon qildik. Bu haqda The Mirror, Mail Online va boshqa saytlar ham xabar tarqatishdi. Pol Pogba esa ushbu ma'lumotni inkor qildi va biz ma'lumotni to'ldirdik. Yuzaga keltirilgan noqulayliklar uchun uzr so'raymiz, deyiladi Zeysan tarqatgan bayonotda. Isko Zidanni tanqid qildi. 24 oktyabr kuni Camp Nou stadionida La Liga'ning 7-tur dan o'rin olgan Barselona va Real jamoalar o'rtasidagi o'yin bo'lib o'tdi. Uchrashuv madridliklarning 3-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Madrid yarim himoyachisi Isco butun o'yinni zaxira o'rindig'ida o'tkazdi. U jamoadoshlari Marcelo va Luka Modrich bilan o'zining jamoadagi o'rnini muhokama qilayotgan jarayonni operatorlar suratga olishdi. Isco suhbat davomida Zidandan norozi ekanini ma'lum qilgan. Agar u meni zaxiraga olmoqchi bo'lsa, o'yinning 50-chi yoki 60-chi daqiqasida ba'zi esa tanaffusda zaxiraga oladi. Agar meni maydonga tushirmoqchi bo'lsa, 80-chi daqiqada tushiradi, deydi Isco jamoadoshlariga. Marcelo esa uning so'zlariga kulib qo'ydi. Isco joriy mavsumda umumiy miqdorda maydonda 147 daqiqa harakat qildi. PSG sport direktori Kylian Mbappe bilan yangi shartnomani muhokama qildi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe jamoa rahbariyati bilan o'zining kelajagini muhokama qilmoqda. Lekupe tarqatgan xabarga ko'ra, parijliklar sport direktori o'tgan haftada futbolchining vakillari bilan uchrashdi va yangi shartnoma borasida muzokara o'tkazdi. Muzokara yakunida tomonlar aniq bir to'xtamga kelishmadi. 21 yoshli futbolchi PSG'da qolishga qarshi emas, ammo klubning qay tariqa rivojlanishini, tarkib qanday kuchaytirilishini tushunib olmoqchi.
Shuningdek, Mbappe'ning o'zi ham ushbu masalada Leonardo bilan gaplashgan. Pirlo Ronaldo uchun optimal pozitsiya qaysi ekan aytdi. Juventus bosh murabbiyi Andrea Pirlo jamoa hujumchisi Cristiano Ronaldo uchun maydonda qaysi pozitsiya ko'proq mos kelishini aytdi. Ronaldo vaziyatga qarab maydonda Morata yoki Dybala bilan birga o'ynash mumkin. Cristiano uchun optimal pozitsiya chap qanotdan boshlab markaz tomon surilish. Dybala va Kulusevski ham shunday o'ynay olishadi. Veronaga qarshi o'yinda bizga hujum kengligi yetishmadi. Shu paytgacha bunday ishni bizga disfalifikatsiyaga uchragan Kiyeza ta'minlardi. Shu bois biz Bernardeskini tayyorlashga harakat qildik deydi Pirlo Futbol Italyan nashriga bergan intervyusida. Posajo hujumchisi Italiyaga qaytishi mumkin. Posajo hujumchisi Mauro Icardi Italiyaga qaytishi mumkin. Futbolchiga Milan da'vogarlik qilmoqda. Klub hujumchini qishki transfer onasida sotib olishga harakat qiladi deb xabar bermoqda Corriere dello Sport nashri. Icardining qaroriga uning rafiqasi va agenti Wanda Nara ta'sir o'tkazishi mumkin. Avvalroq Wanda Nara farzandlari bilan birga Italiyaga qaytishni istayotgani ma'lum bo'lgan edi. Ma'lumotchilar 27 yoshli argentinalik futbolchining posajo bilan shartnomasi 2024-yilgacha amal qiladi. Real Nacho'dan uzoq muddatga ayrildi. Real himoyasi Nacho Fernandez jarohat olib safdan chiqdi. Bu haqda Kope nashri muxbiri Miguel Angel Diaz xabar bermoqda. Yuqoridagi manba ko'ra ispaniyalik futbolchi La Liga'ning 7-chi turdan o'rin olgan Barselonaga qarshi o'yinda jarohat olgan. Shifokorlar esa uning tiklanishiga taxminan 1 oy vaqt ketishini aytmoqda. Shu tariqa Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan o'rin olgan Borussiya hamda Inter La Liga doirasi esa UESKA va Valencia jamoalariga qarshi bellashuvlarni o'tkazib boradi. 30 yoshli Nacho Real tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. U asosiy jamoada 2011-yildan buyon to'p surib kelmoqda. O'tgan davr mobaynida u 203 ta o'yinda ishtirok etdi va o'z hisobiga 11 ta gol hamda 7 ta golli uzatma yozdirib qo'ydi. Pogba dunyoning eng mashhur gazetalaridan birini sudga beradi. Britaniyaning dunyoga mashhur Zeysan nashri Manchester United xabariga Pol Pogba Fransiya terma jamoasida boshqa o'ynamasligi haqida xabar tarqatgan edi. Fransiyalik futbolchi o'zi haqida yolg'on ma'lumot yozgani uchun ushbu nashrni sudga bergan. Bu haqda uning o'zi Instagramdagi sahifasida ma'lum qildi. Zeysan yana shunday ish qildi, ular men haqimda 100% asossiz xabarlarni chop etdi. Ular doim men hech qachon aytmagan yoki o'ylamagan narsalarni e'lon qiladi. Ommaviy axborot vositalarining ayrim manbalari mendan foydalangan holda Fransiya uchun nozik mavzularda yolg'on xabarlarni chiqarmoqda. Men yolg'on yangiliklarni chop etuvchilarni sudga berdim, dedi Pogba. Bundan avvalroq Pogba Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning islom dini haqida gapirgan nojo'ya gaplar uchun terma jamoada boshqa o'ynamaslikka qaror qilgani haqida xabar berilgan edi. Gvardiola Barsaning yo'lini to'solmaydi. Manchester City bosh murabbiyi Pep Gvardiola Barselona taklif qilayotgan Erik Garsiyani jamoada ushlab qola olmasligi ma'lum bo'ldi. Ispaniyalik mutaxassis o'z hamyurtini shaharliklar tarkibida qolishga ko'ndirish maqsadida uni asosiy tarkibda o'ynatib kelayotgan edi. Biroq Pepning bu siyosati ish bermadi. Garsiyaning o'zi Kataloniyaga qaytib ketish fikridan qaytmadi va o'z maqsadini qat'iy tarzda bildirdi. Barselonada tarbiyalangan Erik Garsiya Manchester City bilan yozda tugaydigan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortdi. Agar Manchesterliklar qishda uni Barselonaga sotmasa, unda 19 yoshli himoyachi yozda erkin agent sifatida ketadi va Kataloniyaliklar bilan uzoq muddatli shartnoma imzolaydi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.